bosdim. Demonstratsiyani qo'yamiz mana. Mana birinchisi mana bu qanaqa ko'ramiz. Mana birinchi. Mana chiqdimi hammaga? Hammaga chiqdimi? Mana shu masala ko'rgan narsa. Yozgan narsa. Chiqdi, domla chiqdi. Bugungi darsimizda asosiy mavzusi hamma ovozini baland qilib qo'ydim mana sizlarga atilabdanki sizlar eshitinglar deb. Sizlar ovoz pasagan demaylar. Ovozini baland qilib qo'ydim. Mana anaqa chiqib ketyapti. Mana ovozi eng balandda turibdi hozir. Mana buni ovozni yuqoricha qo'yib qo'yaman anaqasi. Mana turib shunday mana katta ekran bo'lishi shart emas. Bugungi darsimizning mavzusi elastik jism nuqtalaridagi ko'chishlarni aniqlash uchun energetik usullardan foydalanish. Demak, jismga tashqaridan kuch qo'yilsa, albatta u nima qiladi? Ma'lum bir ko'chishga ega bo'ladi. Ko'chish natijasida deformatsiya hosil bo'ladi deganman. Deformatsiya ikki xil bo'lar ekanman, chiziqli va burchakli deganman. Chiziqli deformatsiya jarayonida jismning chiziqli o'lchamlari o'zgaradi. Ya'ni bo'yi, eni, balandligi o'zgaradi. Lineyka bilan, o'sha chizg'ich bilan o'lchash mumkin bo'lgan o'lchamlar chiziqli o'lchamlar deyiladi. Shuning uchun chiziqli deformatsiya deyiladi. Shuni esdan chiqarmaydi. Burchakli deformatsiyalarda nima ekan? Avvaldan masalan 90 gradus bo'lgan, to'g'ri bo'lgan burchak o'tkir yo o'tmasga aylanib qolar ekan. Mana bu nima ekan? Bu o'zi burchakli deformatsiya ekan. Albatta bular nima hosil, mana hozir ko'chishdan ekan. Endi ko'chishni topish masalasi kun tartibida turar ekan. Nima uchun ko'chishni topish kun tartibida turibdi? Shunaqangi mexanika fanimizni shunaqangi masalalari bor ekanki, ularni yechishda albatta ko'chishni topish kerak bo'lar ekan. Bular qanaqa masalasi? Masalan, zarba nazariyasi, teoriya udara burchasiga albatta ko'chishni bilish kerak ekan. Ko'chishni bilmasdan turib, bu zarba nazariyasini o'rganish mumkin emas ekan, tahlil qilish mumkin emas ekan. Ikkinchisi mana bu statik noaniq sterillar sistemasi bor. Fazoviy, tekisdan o'tamiz. Ana shularni yechishda kuch usul degan usul bor. Ana bu usulda ham nima ekan? Ko'chishlarni topish kerak bo'ladi. Demak, men aytmoqchimanki, ko'chishga asoslangan ko'chishga aniqlash bilan bajariladigan bir nechta xil masalalar bor ekan. Ana shularni o'rganishda nima ekan? O'rganishda ko'chishni topish asosiy rol o'ynar ekan. Shuning uchun ko'chishni topish kerak ekan. Ko'chishni topishning eng asosiy usullaridan bittasi bu energetik usullar ekan. Ya'ni nima ekan? Energiyaga asoslangan. Sizlar bilasizlar, materialga tashqaridan kuch qo'yilsa, u demak shakli va hajmi o'zgaradi. Va unda qandaydir nima energiya yig'iladi. Energiya ikki xil bor, potensial va kinetik energiya bor. Kuchlar sekin qo'yilsa, asta-sekin qo'yilsa, bu kinetik energiya nolga teng bo'ladi. Chunki kinetik energiya nima degan so'z? mv kvadrat taqsim m massalari v tezligi o'sha nuqtalarini shuni kvadrat taqsim ekan. Shuning uchun 0 bo'lsa, kichik bo'lsa 0 deymiz, ana asosan nima ekan? Potensial energiya asoslangan ekan. Ana shu potensial energiyani aniqlash har bir holat uchun ko'rib chiqilgan va aniqlangan. Cho'zilish uchun alohida, egilish uchun, siljish uchun, buralish uchun yoki birdaniga hamma kuchlar ta'sir qilgan paytda ham nima ekan? Ana shu potensial energiyani aniqlash mumkin ekan. Buni formulalari bor, uni men sizlarga ko'rsataman. Mana endi demak bugungi darsimizning birinchisi mana bu ko'ryapsizlar, mana men bosaman hozir mana qaysi chiqadi. Birinchisi demak bu Castellano teoremasi deyilar ekan. Mana hozir yigit qabul qilaylik, mana yozib qo'yaylik. Castellano teoremasi. Bu teorema asosiy teorema ekan. Fanimizning asosiy teoremasi ekan. Chunki Castellano teoremasi orqali nima qilar ekan? Ko'chishlar orqali. Mana hozir joyi ikkinchi anaqa qaytib kelaman hozir. Ikkinchi rasmga qaytib kelaman mana. Mana ham qaranglar. Mana jism berilgan. Jismga demak kuchli tashishlar sistemasi ta'sir qilyapti. Kuchlar qo'yilgandan keyin bu nima qilinadi? Bu albatta o'zini shakli va hajmini o'zgartirib, har bir nuqtasi ma'lum bir ko'chishga ega bo'ladi. Shu aytadiki, mana shu shunda hosil bo'layotgan, demak, mana shu kuchlar ta'sirida jismda hosil bo'layotgan potensial energiyani u harfi bilan berar ekan. Mana ko'ringlar, u harfi bilan berar ekan. U katta va kichkina bitta narsani u harfi bilan berar ekan. Mana u nimaga bog'liq ekan? Mana P1, P2 va Pn kuchlarga bog'liq ekan. Demak, mana bu kuchlarning kesishuv orqali nimaga olib kelish mumkin? 6 ich kuchga olib kelish mumkin. 6 ich kuchdan hosil bo'layotgan potensial energiyani topish mumkin ekan. Shunday aytar ekanki, ana shu jismda to'planayotgan to'liq potensial energiya bo'lgan ana bu P1 kuch bo'yicha olingan xususiy hosila, chunki potensial energiya har bittasining funksiyasi bo'ladi. Funksiya qanaqa ekan? Ko'p o'zgaruvchi funksiya bo'lar ekan. P1 ga ham bog'liq ekan, P2 ga ham, Pn ga ham bog'liq ekan. Shuning uchun nt ga shundan olingan xususiy hosila P1 dan olingan xususiy hosila. Demak, ana shu
P1 kuch qo'yilgan nuqtani P1 ko'chish yo'nalishdagi, P1 kuch yo'nalishdagi ko'chishiga teng bo'lar ekan deltaga. Ana shunga nima delar ekan? Castellano teoremasi deyilar ekan. Shuni esdan chiqarmanglar. Castellano teoremasi delar ekan, kuch qo'yilgan nuqtaning, mana nuqtaning kuch yo'nalishdagi umumiy ko'chishi jismda to'planuvchi to'liq potensial energiyadan shu kuch bo'yicha olingan xususiy hosilaga teng ekan. Ana bu Castellano teorema, bu asosiy teorema ekan. Agar elastik bo'lmasa jism, mana bu teorema o'z o'rnini saqlay olmaydi. Bu noto'g'ri bo'ladi. Bu faqatgina elastiklik chegarasida jismdagi holat o'sha elastiklik xususiyatini to'liq qanoatlantirsa, mana shu teorema o'zi o'rnini bo'lar ekan. Demak, Castellano teoremasi ekan, energetik nazariyaning birinchi asosiy teoremasi ekan. Teoremani bilasizlar, teorema nima qilinishi kerak? Isbotlanishi kerak. Mana bu yerda isbotini yozib qo'yibdi. Men sizlarga isbotini so'ramayman, ham sizlarga kerak emas ham. Mana ikkinchi isbotini ko'rsatyapti mana. Oldin nima qilar ekan? Mana bu nuqtaga qaranglar. Mana bu nuqtaga oldin P1 kuchni qo'yar ekan. Potensial energiyani hisoblar ekan. Keyin shu P1 ga nima qilar ekan? Delta Pn kuch qo'yar ekan, mana delta Pn. Ko'rdinglarmi? Orttirma berar ekan. Orttirma bergandan keyin bu nima o'zgaradi albatta. Keyin nima qilar ekan? Oldin Pn ni qo'yar ekan, delta Pn, keyin P ni qo'yar ekan. Ikkita holatda ham bilasizlar, elastiklik chegarasida kuchlar ta'sirini o'zaro bog'liqmaslik prinsipi bor. Ana shu prinsipga asoslanib topsa, mana formula kelib chiqar ekan. Ko'rdinglarmi? P1 mana delta n nima ekan? P1 P kuch qo'yilgan nuqtadagi ko'chishi ekan mana. Ana buni yozib qo'yibdi. Ana shu demak bu teorema ko'chishlarni aniqlashning nimasi ekan? Birinchi asosiy teoremasi delar ekan. Bu teoremani demak birinchi, demak eng nima deymiz, afzalligi nima ekan? Bu teorema orqali energetik nazariyadagi ko'chishni topish mumkin ekan. Mana bu uni afzalligi. Lekin uning kamchiligi ham bor ekan. Mana ikkinchi chizmaga murojaat qiling. Kamchiligi qanaqa ekan kamchiligi? Mana bu nuqtadan ko'chishni topmoqchi mana bu. Bu hech qanaqa kuch qo'yilmagan, tashqi kuch qo'yilmagan. Bu kuch mana shu nuqtadan ko'chishini Castellano teoremasi orqali aniqlanadi. Qanaqa nimadan hosil olaman bu yerda topish uchun? Kuch yo'q bo'lsa. Demak, bu teoremani juda katta kamchiligi bor. Bu ham bo'lsa nima ekan? Jism istalgan nuqtasini teoriyaga ko'chishini topishning imkoniyatini bermas ekan. Lekin shunga qaramasdan bu teorema nima ekan? Energetik nazariyaning asosi hisoblanar ekan va biz undan juda ham unumli va oqilona foydalanishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, Castellano teoremasi nima degan bitta qaytaraman, yaxshilab eshitib olinglar. Elastik jismga qo'yilgan birorta kuch bo'yicha olingan xususiy hosila shu kuch qo'yilgan nuqtaning, qaranglar, shu kuch qo'yilgan nuqtaning shu kuch yo'nalishi bo'yicha ko'chishiga teng ekan. Ikki marta shu so'zni ishlatyapman. Shu kuch qo'yilgan nuqtaning shu kuch yo'nalishi bo'yicha ko'chishiga teng ekan. Albatta, shu degan so'zni ikki marta ishlatish bu teoremani qo'llash doirasini kamaytirar ekan, chegaralar ekan. Ana shu so'zlarni olib tashlash degan ma'noni bormikin degan savol tug'ilgan ekan. Albatta, bu savolni topishgan ekan. Biz ham o'tamiz hozir. Demak, mana shuni birinchi shuni egallab olaylik anaqani. Mana patsiyent degan topish formulasini yozib qo'yibdi. Mana bu yerda demak, mana endi qaranglar. Mana shuni yozyapti endi mana. Castellano teoremasini isbotladi mana. Balki egilishda deformatsiyasining potensial energiyasidan biror to'plangan kuch bo'yicha olingan xususiy hosilasi, ko'ringlar, biror kuch bo'yicha. Egilishda nima? Egilishda albatta jismga kuch qanaqa qo'yiladi? Balkiga perpendikulyar qo'yiladi. Shu nima to'plangan kuch qo'yilgan kesimini salqinlikka teng. Salqinlik vertikal pastga ko'chishi. Mana shu aytgan so'zimni bu qaysi egilish uchun qo'llayapti. Mana egilish uchun. Mana deformatsiya energiya ekan. Ana olyapti. Mana keyingisini ko'rsataman, ko'ngilsiz qarang, mana keyingisi, mana qaranglar. Mana bu ikkinchisi nima ekan? Bu faqat ko'chish emas, balki burchakli ko'chishni ham topish mumkin ekan. Mana tetta nima edi bu? O'sha potensial egilgan paytda kesimni qancha gradusga og'ayotganini ko'rsatadi. Ana shunda ham m bo'yicha xos xususiy hosilasi moment bo'yicha olsa, bu nimani berar ekan? Burchakli ko'chishini aniqlash mumkinligini aytar ekan. Ko'rdinglar mana. Mana buni yozib qo'yibdi. Buni mana bitta misol qo'yman, misol mana ketyapti. Qarang, mana misol qaranglar bolalar. Kelib bitta misolga murojaat qilaylik, mayli. Mana
Misol qo'yib, konsol balka nimaligini bilamiz. Konsol balka nima edi? Bir uchi mahkamlangan, ikkinchi uchi tagchadan ozod bo'lgan balkaga konsol balka deyiladi. Mana shu balkani mana bu yozib ko'rsatib qo'yibdi mana. Demak, 10 tomoni mahkamlangan ko'ryapsizlar. Tayanchi bor. Chap tomon tayanch yo'q, lekin kuchda bor. Kuchda qo'yilgan mana. Demak, mana bu to'plangan moment qo'yilibdi 2 newton metr. Mana bu to'plangan kuch qo'yilibdi 4 newton. Mana bu yo'lgan kuchda qo'yilibdi va hokazo. Ana shuni endi nima qilmoqchi? Ana shu aniqtasini, mana shu aniqtasini ko'chishni topmoqchi. Aniqtasini ko'pish uchun nima qilish kerak ekan? Oldin bundan patsientlarga hisoblab olish kerak ekan. Mana MZ ni topdi. Nega o'rniga qo'yyapti? Hosil olib qo'yib topsa 32 3 teng ekan. Mana shu ko'chishi. Ko'rdinglarmi? Mana shu aniqtani ko'chishi. Yana ikkinchisi mana bu anaqani to'rttani ko'chishni topish bor mana. Hozir ko'rasizlar. Mana hozir bunga chiqamiz mana. Qani bu nega bu chiqmayapti mana. Mana eng birinchi hosil olib mana birga tenglab topgani mana formulasi bor ekan. Mana buni ham ko'rdinglar. Mana endi mana bu mol integralga keyin kelamiz mana. Ko'rdinglar, mana buni yozib oldik. Demak, ko'chishni ham topish mumkin ekan. Endi shu yerda mol integral degan integral bo'ladi. Mol integrali mana yuqoridagi Castellani teoremasini kamchiligini yo'qotar ekan. Aytdikki, Castellani teoremasi asosiy teorema, lekin uni kamchiligi nima ekan? Jism istalgan nuqtasini ixtiyor yoki ko'chishini topib bo'lmas ekan. Ana shuni yo'qotish uchun Mohr degan odam, demak, o'zini integralini nima qilgan ekan? O'ylab, shu qo'llagan ekan. U yetar ekan, nima ekan? Xo'p, mayli, kamchiligi bor ekan. Xo'p, nimadir ekan? Senga birorta ko'chishni topish kerakmi? Ana shu ko'chishi topilishi kerak bo'lgan nuqtaga ko'chish yo'nalish bo'yicha xayoliy fiktiv kuch qo'yar ekan. F kuchini xayoliy. Qo'ygandan keyin patsient yerga hisoblar ekan. O'zi kuchi yo'q, xayolda qo'yyapmiz. Demak, o'zi potensial anaqaga nima qilamiz? Ana endi biz Castellani teoremasidan foydalanishimiz kerak. Mumkin ekan. Chunki F kuchini qo'ydik-ku. Ko'chish topish kerak bo'lgan nuqtaga. Demak, shu patsiyentga F bo'yicha hosil olaman. Chunki Castellani teoremasi shunaqa deydi. Hosil olib, aslida F nega teng? F 0 ga teng. Oxirida 0 qo'yilar ekan. 0 qo'yib ishlab chiqsa, mana bunaqangi formula hosil bo'lar ekan mana. Delta barobar 1 taqsim Yx. Yx nima ekan? Yx bilasizlar, bu balkan nima ekan? Egilishdagi bikrlik edi mana Yx. Y uni elastiklik moduli, X nima? Kesimni bosh markaziy o'qqa nisbatan nima edi? Inersiya momenti 0 dan mana bu delta bu demak balkan uzunligi mz tashvifidan olingan eguvchi momentni analitik ifodasi. Momentdan olasizlar, kuch bilan olasiz. M1 0z nima ekan? M1 0z quyidagilar narsa ekan. Ko'chishi topilishi kerak bo'lgan nuqtaga qo'yilgan xayoliy F barobar 1 kuchdan olingan eguvchi momentni analitik ifodasi ekan. Mana shu ifodaga nima delar ekan? Mana bu Mohr integrali ekan. Demak, Mohr integrali nima qilar ekan? Mohr integrali Castellani teoremasini kamchiligini yo'qotib, uni umumlashtirar ekan. Shu degan so'zni olib tashladik shu bilan. Ko'rdinglarmi? Ana bu nima ekan? Istalgan nuqtasini xohlagan yo'nalishdagi ko'chishini topish mumkin ekan. Ana Mohr integrali nima ekan? Bu bo'li nima tushasi ketganda universal ekan. Castellani teoremasini umumlashtirar ekan. Biz teoremadan chiqib keta olmaymiz. Baribir shu Castellani teoremasiga qaytib kelyapmiz. Chunki bu teorema asosiy teorema. Poydevor teorema. Biz o'sha ichiga kirib boryapmiz. Ko'ryapsizlarmi? Castellani teoremasini qoidalariga, shartlariga bo'ysungan holda ishni bajaryapmiz. Ana shuni usulini nimalar ekan? Mohr integrali ekan. Mana bu delta deb qo'yibdi. Mana qaranglar. Delta nima ekan? Balki yoki rama ko'rdilan kesim yuzasining ko'chishi, qaysi nuqtaga ko'chishni topish kerak. Y elastik modul aytganda, I ko'rdilan mana ko'rdi, nima moment ekan mana. Mana o'zi yana bitta bolani qabul qildik, o'zi 17 18 ta bo'ldik, MZ-larni, M0'larni etdik mana. Balki mana ko'rdinglarmi? Birlik kuchdan tuzilgan eguvchi moment ifodasi ekan. Mana. Hozir dars tugatgandan keyin mana endi qaranglar. Endi savol tug'ilyapti mana bu qaranglar. Mana shu o'tib keta qolaylik, xo'p. Cho'zib o'tirib deydi, mana yozdik. Endi mana qaranglar. Mana bu yerda yozdik. Agar M P0 bo'lsa, bu F bo'lar ekan. Mana uni qo'yyapti, bu prosta M0 bo'lsa, bu topyapti. Mana shu Castellani anaqasini Mohr integralini bu agarda qarayotgan balkamiz 3-4 ta uchastka bo'lsa, 3-4 ta uchastkada har bir uchastka kuch uchastkasidan nima qilish kerak? Mni tuzish kerak, aniqlash kerak, formulasini topish kerak,
integralga qo'yib yetib chiqish kerak. Bu ancha nima qilar ekan? Matematik qiyinchilik tug'dirar ekan. Ana shu matematik qiyinchilikni yo'qotish uchun, demak, ikkinchi kurs talabasi, sizlarga o'xshagan ikkinchi kurs talabasi bo'lgan Vereshchagin nima qilgan ekan? Ana shu integralni hisoblashni grafo-analitik usulni ishlab chiqqan ekan. Ana shuning uchun bu usulni Vereshchagin usuli bilan Vereshchagin ko'rasizlar, mana bu latincha yozilgan Vereshchagin usuli deyiladi ekan. Mana. Bu Mohr integral nima ekan? Nechinchi yil ekan? 1924-yilda bu men adashmasam Sankt-Peterburg universitetini o'quvchisi bo'lgan, studenti bo'lgan. Mana sizlarga o'xshagan student bo'lgan, topgan. U nima qilgan? U ana shu integralni, mana bu integralni, mana bu integralni shuni analitik usulda mana anaqaga o'tkazib, graf-analitik usulda hisoblashga olib kelgan ekan. Men sizlarga buni anaqa o'tirmayman, oxirgi natijasini aytaman. Mana oq natijasi mana bu yerda bor. Mana formulasi. Ana shu integralni mana bunga olib kelibdi. Endi bunga ahamiyat beriladi. Mana ham yozib qo'yibdi. Amega nima ekan? Bu o'sha balqa yoki ramaga ta'sir qilayotgan tashvishlardan olingan eguvchi moment epyurasining yuzasi ekan. Amega nima ekan? Epyuraning yuzasi. Albatta epyura qurish kerak ekan, uning uchun epyuraning yuzasini topish kerak ekan. Endi qurayotgan paytda nima bo'ladi? Bilasizlar, yuzalar har xil bo'lishi mumkin. Eng oddiysi bu to'rtburchak, uchburchak va doira. U bilasizlar, og'irlik buni yuzasini topishni bilasizlar. Murakkab shaklni nima qilish mumkin? Oddiy shakllarga ajratib olish mumkin. Mana M1si nima ekan? M1si mana M1sini ko'chishi topilishi kerak bo'lgan nuqtaga ko'chish yo'nalishicha qo'yilgan birlik kuchdan olingan eguvchi momentni mana bu omegani og'irlik markaziga mos kelgan ordinatasi ekan. Mana yozib qo'yibdi. Og'irlik markaziga to'g'ri kelgan birlik kuchdan olingan eguvchi momentning ordinatasi. Mana men aytgan so'zni yozib qo'yibdi. Mana bu nima ekan? Bu ana shu analitik usulda topmasdan grafo-analitik usulda yechishni, demak, formulasini bergan ekan. Mana ko'rdinglar, mana bu anaqa ekan. Ana shuni eslab qolinglar, mana formulani. Sizlarga agarda yakuniy imtihon paytida yoki o'sha test davrida Vereshchagin formulasi qanaqa bo'ladi desa, demak, qayerda omega bo'lsa, demak, ezberdan yozishingiz kerak. Qayerda aytsaki, integral Mohr integral qanday yozilgan desa, mana buni yozishingiz kerak. mz 0 bo'lsa, bu nima ekan? Bu o'zi Mohr integral ekan. Qayerda Vereshchagin Castellani teoremasi qanaqa desa, mana buni aytishingiz kerak. Qolgan hosila bo'lsa bo'ldi, mana bunaqa. Mana bu bordi, mana. Mana hosila. Ana bu Castellani teoremasining formulasi. Teoremani so'z bilan ifodalamasdan nima ekan? Formulasini yozish ham mumkin-ku, shakllantirish mumkin. Mana bu Castellani teoremasi ekan, mana bu Mohr integral ekan. Mana hozir ko'rsataman sizlarga. Yana buni ko'rsataman. Mohr integralni. Mana. Mohr integral. Mana bu nima ekan? Mana bu yozilgan narsa Vereshchagin usuli ekan. Mana. Demak, savollar tug'ilsa, sizlar o'zingizlarga bu savollarga nima qilasizlar? Javob bera bilishingiz kerak. Demak, nima ekan? Energetik nazariyadan foydalanishda asosiy teorema qaysi ekan? Bu Castellani teoremasi ekan. Castellani teoremasi ekan. Asosiy teorema. Uni kamchiligi bor ekan, lekin kamchilik bo'lganida u asosiy ekan. Esdan chiqaramanglar shunisini. Uning kamchiligi yo'qotadigan usul qaysi ekan? Bu Mohr integrali ekan. Xo'p, Mohr integraliga ham kamchilik bor ekan. Qanaqa kamchilik u? U yo'qotar ekan Castellani teorema kamchiligini. Lekin u juda agar 5-6 bir ikkita uchastka bo'lsa, integrallar matematik hisoblashlar ko'proq bo'lar ekan. Shuni yo'qotish uchun nima qilingan ekan? 24-yilda Vereshchagin talabalik paytida ana shu Mohr integralini integrallamasdan graf-analitik usulda topishni o'rgangan ekan va uni nimalarga Vereshchagin nomiga qo'yilgan ekan. Vereshchagin usuli ekan. Sizlar ham men darsni yaxshilab o'rganib, agarda mana shu Vereshchagin usulini bir boshqacha usul bilan yechish yo'lini topsanglar, ana shu odamni nomiga qo'yamiz shu usulni. Va bu adabiyotda albatta sizlar o'sha topgan odamning usulida qoladi. Bu shunaqangi atamalardan belgilangan. Mana tushunarli, mana bu demak Vereshchagin usuli ekan. Men endi bu demonstratsiya tortamanda ikkinchisini ko'rsataman sizlarga. Mana aslida demonstratsiya deymanda. Qaranglar. Hozir mana anaqa kiraylik. O'zimga chiqing. Hozir. Qarang. Tak, haq ketdi, demonstratsiyani to'xtatdik. Mana ikkinchisini ko'rsataman, qarab turinglar. Hozir ikkinchisi ochiladi. Hozir ko'rasizlar. Mana. Bu endi ruschasi.
Mana Mohr integralini topish usulini ko'rsatyapti. Mana boyagi integral mana. Boyagi integralni o'zginasi. Ko'rdinglarmi Mohr integralni mana? Mana Mohr integral turibdi mana. Ko'rdinglar mana. Siz mana balga ta'sir qilgan kuchlar bor ekan. P1, M, Q. Mana shu ko'ryapsizlar, mana shu nuqtasini, mana nuqtasini ko'chishini topish kerak ekan. Mana ko'chishi x bilan belgilanar ekan, burchakli ko'chishi bo'lar ekan. Demak, agarda burchakli ko'chish topish bo'lsa, og'iz burchagi nima ekan? Unda nima bo'yicha hosil olish kerak ekan MK dan mana. Mana shu formula integral mana yozib qo'yibdi, mana ko'ringlar. Mana endi cho'zilishligisini mana qarang, cho'zilish qilishligisi mana qaranglar. Cho'zilishni ham topish mumkin ekan Mohr integral orqali. Mana bu yerda ham yozib qo'yibdi, mana ko'rdinglarmi? N NK YF. N tashqi kuchlar, K demak qo'yilgan nuqtasi ekan, YF bu cho'zilish biqirlik ekan. Mana bu yerda nima edi? Mana o'qinglar, vaqtimiz kamayib qolibdi o'zi mana. Ko'rdinglar, takror shunga mo'ljallagandim mana sizlarga. Mana endi qaranglar, mana demak mana Mohr integralni ko'rdinglarmi qanaqa bo'lishini. Mana ikkinchisini yozib qo'yibdi, mana qanaqa topganligini hammasini. Mana endi buni ko'rish mumkin edi. Endi mayli bir marta ko'rsatdim sizlarga. Ko'raylik mana verishaygan usuliga kelgan mana. Endi o'sha Mohr integralni topishni verishaygan usuli mana. Mana yozib qo'yibdi, qaranglar. Omega k yozib qo'yibdi. Площадь взятая с грузовой эпюры. Demak, nima ekan? Tashqi qo'yilgan kuchlardan olingan eguvchi moment epyurasining yuzasi ekan mana omega. Epsilon ordinatasi edi, y nima edi? Bu aytganimdek o'sha biqirlik edi. Mana buni yig'ib chiqish kerak ekan. Va hokazo. Ana savollar bo'lsa, yigitlar, marhamat, mana sizga ikkinchi anaqani ham ko'rsatdim. Mana bu verishaygan usulini isbotlash yo'lini ko'rsatib qo'yibdi. Qanaqa qilib bunga kelib qolganini. Mana demak, buni hammasini mana ikkinchisi mana bu masalada. Mana bitta. Mana verishaygan usulini asliga ko'rsatadi. Qanaqa isbotlaganini mana shu bor. 5-chi anaqada bor. Mayli. Hozir ochadi. Mana. Ko'rdinglar, mana verishaygan usulini isbotlayapti. Isbotlab mana buni o'rniga hal etgan omega bilan mana qana olib kelyapti. Mana omegani kiritdi, M1 kiritadi va shunday topiladi. Mana demak bugungi darsimizda siz bilan biz o'sha ko'chishni aniqlashni energetik usullarini o'rganib chiqdik. Bu usullar qanaqa ekan? Birinchisi eng asosiysi esdan chiqarmaydigan Castellani teoremasi ekan. Bu asosiy teorem. Ikkinchisi shu Castellani teoremasining ayrim kamchiligi bor ekan, yo'qotadigan Mohr integrali ekan. U demak katta matematik qiyinchilik tug'dirishi mumkin ekan. Uni yo'qotish uchun nima ekan? Grafik usul, verishaygan usuli qo'llanar ekan. Verishaygan bu talabalik paytda mana shu integralni, mana bu integralni hisoblashni, demak graf analitik usulini o'ylab topgan odam ekan. Mana bitta formulani yozib qo'yibdi, mana hozir ko'rasizlar. Mana formulasi bor. Ko'rdinglarmi? Mana formulasi. Ana shu bilan bugungi darsimizni tugatamiz. Sizlarda agar savol, tushunmovchilik birorta narsa bo'lsa aytasizlar. Mana bitta yana yigitimiz kirdi, Nurbek. Mana bu bilan bizning bolalarimiz soni o'sha 12 taga 12 ta, 10 plus mana bilan 13 ta 22 taga yetibdi. Hozir 22 ta bola kirdi darsimizga. Bu yaxshi. Endi ruxsat bersanglar, endi darsni tugatsak, shuning uchun nima qilaman? Avvalambor demonstratsiyani yopaman. Zapisni o'chiraman.